Bestoz do'koni haqida eshitganmisiz? Sizlar bilan birga sayohat qilamiz do'konga. Mana o'sha do'kon 2018-yildan beri do'konimiz bor va bu do'kon ichiga bugun sizlar bilan sayohat qilamiz. Tayyormisizlar? Qani ketdik. Do'konimizga qisqacha 100 tarafiga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi etajda o'zi ko'rganinglardek brendlarning hammasini logotiplari qo'yilgan. 2-3 etajga ham xuddi shunaqa. Va hozir videomizga tayyorlanyapti. Bitta disk bilan nechta armatura kesish mumkinligini sizlar bilan ko'ramiz. Va do'konning tashqi tarafida shunaqa katta apparaturalar turadi. Endi ichkariga kiramiz. Do'konimizning birinchi qavatida katta texnikalarimiz joylashtirilgan. Bu yerda eng ko'p sotiladigan, optimda sotiladigan va xalqimiz yaxshi ko'radigan instrumentlarimizni boshlanishi 199 mingdan boshlanadigan sho'payorlarimizdan boshlab bu yerda har xil instrumentlar joylashtirilgan. Qavat bo'lib joylashtirilgan. Endi 2026-yilda bu yoqda kompressorlarga joy ajratiladi va bu yoq tarafda generatorlarga. Katta texnikalarimizni hammasi birinchi etajda joylashtirilgan. Bitta biz olib chiqamiz. Do'konimizning birinchi qavatida mo'ka vысокого давления, ya'ni bizda karcher deyishadi, xalq tili bilan karcherlarimizning xilma-xil variantlari joylashtirilgan. Uyga deysizmi, ishxonaga deysizmi, har xil variantlari bor-da. Eng arzoni hozir 700 ming so'mdan boshlanadi. Karcherlarimiz tepaga qarab 10-15 million atrofida chiqadi. Bu yerda bolgarkalarimiz, sho'rpayortlarimiz va bu yoq bahor mavsumi uchun gazon o'radigan apparatlarimizni xilma-xil varianti. Tepasida ham, pastida ham bor. Tokli deysizmi, benzinli deysizmi, akkumulyatorli deysizmi, har xil variantlar chap tarafda joylashtirilgan. Bu yoq tarafda kompressorlarimizni eng kichkinasi 9 litrdan boshlanadi, tepaga qarab ketadi. Eng qizig'i, akkumulyatorlari ham bor. Hali uni ikkinchi etajda sizlar bilan birga ko'ramiz. Bu yerda traktorlarimiz ham bor. Bemalol buni haydab gazonlarni o'rib ketsangiz bo'ladigan katta traktorlarimiz bor. Mana bu hali eng kichkinasi, bundan kattalari ham bor. Amerikanskiy kinolarda ko'rgansiz, xuddi shunaqa polyalar ustida traktor bilan haydab yurishadi, gazonlarni o'rib beradi. Futbolniy polyaga deysizmi, stadionlarga deysizmi, mana sizga idealniy traktorlarimiz ham bor do'konda. Bu hali eng kichkinasi, katta variantlari yo'lda kelyapti. Xudo xolasa fevral oyiga do'konda boshqacha assortiment bilan sizlarni qabul qilib olamiz. Ko'p joylarda tez svet o'chayotganligi uchun generatorlar xilma-xil variantini olib kelib qo'yganmiz. Nafaqat uyga, ishxonaga bo'ladimi, omborga bo'ladimi, kichkina deysizmi, katta deysizmi, xilma-xil variantlari bor. Eng qizig'i ovozi yo'l variantlarini olib kelib qo'yganmiz. Mana bu generatorga e'tibor bering. Narxi $630, idealniy. Mana bunisini qarang, 15 kilovatli generator. Mana bu 5,5 kilovatli generator. Farqini ko'rasizmi? 15 kilovatli esingizda bo'lsa, mana bunaqa sifat bo'lardi. Hozir kichkina ixchamlashtirilgan variantini ko'rishingiz mumkin. Ovozi juda ham past. Bu o'zini o'zi yondiradi, svet o'chgan payti. Prosta sizga hozir knopka bilan yoqib ko'rsatib beryapman. Yaqinroqdan kelasiz. Mana bu mana datchigi bor ekan. Benzinni mana kam ekan. Benzinni bor yo'qligini ko'rsatadi. Mana bu yerda nagruzkani ko'rsatadi. O'chiraylik-da. Qaranglar. Bu yerda hozir nagruzkani, apparat nagruzka bilan ishlayaptimi yo'qmi, shuni ko'rib turishingiz mumkin. Benzin bor yo'qligini mana bu yerda 220 voltmi yo'qmi, shuni ko'rib turishingiz mumkin. Bu bilan bemalol elektromobilingiz agar bo'ladigan bo'lsa, svet o'chganda ham bemalol zaryad qiladi. Va bu xohlasangiz 380 voltda ishlaydi, xohlasangiz 220 voltda ishlaydi. Mana bunaqa kichkina o'zimizning joydagi vilka tiqadiganimiz va bu ham 220 volt. Prosta buni 32 amper bo'lish kerak. Yo'q, 63 amperligiga chiqibdi. Chunki kichkinalarda 32 edi, o'zi 63 bo'lib ketibdi. Xullas, qanaqa tok kerak bo'ladigan bo'lsa, bor. 3 faza deysizmi, 1 faza deysizmi, buni xuddi shuni открытый varianti ham bor. Arzonroq. Buni narxi taxminan 3200 ga yaqin bo'ladigan bo'lsa, buni narxi 2400 ga yaqin. Kichkina variantlari ham bor. Mana bular juda ham arzon chiqadi. Do'konga telefon qilsanglar ideal variantlarda olib ketishingiz mumkin. Bular eng qimmatlari, bular eng zamonaviylari hisoblanadi. O'sha uchun invertornisi. Tokka o'ynatmasdan beradi, do'q konturni kacholi bemalol qiynalmasdan ishlaydi. Ochuv variantidagi generatorlarda ko'p do'q konturni kacholi ishlamay qolyapti. O'sha uchun bularni biz do'q konturga tavsiya qilmaymiz hozir. Ko'rib turganingizdek, xullas generatorning har xil turlari bor. Generatorga ko'p to'xtalish niyatimiz yo'q. Xohlagan generatoringiz bor-da. Uyga deysizmi, dachaga deysizmi, qo'yxonaga, molxonaga ham olishyapti-da. Xilma-xili bor. Mana bularni misol uchun 2,5 million so'mdan boshlanadi do'konda. Ulardan ham arzonlari bor. Uzi alyumin bo'ladi-da, u yaxshi ish bermaydi menimcha. Krizis zonalarda qoldiring generatorlar hozirgi paytda trenddami yoki yo'q. Endi svet yana muammo ko'pchilikda bo'lyapti. Tok o'ynashi uchun xilma-xil mana bu yerda stabilizatorlar olib qo'yganmiz. Rossiyskiy skat ham bor, polvon ham bor, EP ham bor. Bilasizmi, stabilizatorlarning 4 ta avlodi chiqib ketgan. Birinchisi relay, ikkinchisi later, uchinchisi semestrniy, mana bu semestrniy, to'rtinchisi invertorniy. 4 ta avlodi chiqib ketdi. Siz uyingizda qanaqa stabilizator turibdi yoki do'q konturingizda yoki boshqada
yoki uyingizga kiraverishda qanaqa stabilizator qo'ygansiz, fikringizni kommentda yozib qoldiring. Sizga zo'r variantlarni tavsiya qilishimiz mumkin. Agar siz stabilizator qidirayotgan bo'lsangiz, professionaldan olaman deyotgan bo'lsangiz, xilma-xil stabilizatorlarimiz bor. Yozib qoldiring. Hozir qish mavsumiga pushkalarimiz ana xilma-xil varianti kelgan. Ozgina hozir stendimiz chatoq bo'lib turibdi. Mana kichkina deysizmi, katta deysizmi, mana bunaqa varianti deysizmi, dizelnilar ko'chada, dizel borligi uchun, hidi chiqmasligi uchun ko'chaga qo'yib qo'yganmiz. Kattalari ham bor. Bular 3 fazada ishlaydigani, 220 volt ishlaydigani. Bular ko'p. Oyoq kiyimlar mana Tolsendan narxi 600 mingga yaqin edi, hozir chegirmada 330 mingdan xarid qilishingiz mumkin. Ximiyalar, bu yerda shurpayorta, lazerli o'rvilar 350 ming so'mdan tepaga qarab ketadi. Mana bu yerda yangi bizning yo'nalishimizda kleylar, silikonlar, penalar, germetik kleylar, har xil dunkomponentli kleylarimiz ani Aquifix brendidan, yaqinda keladi Terafix brendidan, EPA brendidan, Polvon brendidan xilma-xil variantlari bor. Xo'p, endi nasoslar hozirgi уже mavsumdan keyin bilasizlar, bahor, yoz mavsumida nasoslar trendga chiqadi. Do'konda ozgina sho'qin e'tibor bermaymiz. Mana nasoslarning xilma-xil variantlarini nasib bo'lsa mart oyidan ideal narxlar berishga harakat qilamiz, chunki martda bularning sezoni boshlanadi. Nasib bo'lsa harakat qilamiz, boshqa joyda bunaqa narxlar bo'lmasligiga harakat qilamiz, chunki ideal narx berishga harakat qilamiz. Polvon, EPA yana bitta brend keladi, esingizda qolsin. Xullas, endi bu yog'i benzopilalar. Benzopila, elektropila, akkumulyatorli pilalar kerak bo'ladigan bo'lsa, xilma-xil variantlarimiz bor. Original Husqvarna ham shtil ham do'konda mavjud. Mana bu disk bilan beton kesadigan variantlarimiz ham bor. Mana bu yerda sepnoy beton kesadigan. Tasavvur qiling, mana bu dovonli qalinligi hozir 15 sm bo'ladigan bo'lsa, 40 sm kesadigan apparatlarimiz ham chiqib ketgan. Tepaga chiqamiz, ketdik. Do'konimizning ikkinchi etajiga chiqishda biz kichkina instrumentlarni tayyorlab qo'yganmiz. Ustakalarimizni yaxshi ko'rgan instrumentlar. Mana xilma-xil instrumentlar bu yerga mana dajliklarni qo'yib qo'yganmiz, lopatkalar, ko'rishinglar mumkin qanaqa chiroyli stendda turibdi. Kichkina lopatalar, sapko'ylar, bu yerda keyslarning xilma-xil varianti, formalar. Hozir formani ham ko'ramiz sizlar bilan. Ham formani bitta ko'ringlar. Qani. Formamiz ham oddiy forma emas. Mana bu joylari qo'lni kesmaydigani, qo'ltig'ini tagida ham konditsioneri bor, ya'ni zamogini ochadigan bo'lsak, mana detalni tushuntirib berishga harakat qilaman. Setga yozda ham telab ketib qolmaysiz-da. Bu yerda Tolsen brendidan xilma-xil instrumentlarni to'plamini ko'ramiz-da. Oxirigacha ketsangiz ham bo'ladi. Tasavvur qiling, qancha instrument bor. Bu ikkinchi etajimizda. Bu yerda sredniy segment, o'rtacha. Tolsen bor bu yerda. Bu yoq tarafda Number 1 brendimiz bor. Ko'pchilik biladi, Rossiyada ham hozir ommalashyapti. Rossiyskiy brend. Qaysidir chaslari Rossiyaning o'zida chiqadi, qaysidirlari Xitoyda yig'iladi. O'sha uchun e'tibor bilan kuzataverasiz. Assortimentni o'zingiz ko'rib turibsiz. Qanaqa instrument kerak bo'ladigan bo'lsa, do'konda shunaqa instrument bor deyishga harakat qilamiz. Mana bu yoq tarafda instrumentlar, endi bu tarafda ko'rishingiz mumkin. EPA brendida instrumentlarimiz oxirigacha EPA ketgan. Keyin qatorga o'tamiz. Bu yerda Jadever, Makuti, Polvon brendidan instrumentlar. Qaysi instrument sizga ma'qul, kommentariyada yozing, javob berishga harakat qilamiz. Bu yerda endi xaskashlar. Kuz mavsumi uchun endi kuz ham tugadi. Moda hozir olib qo'ysangiz, chegirma narxida olib qolishingiz mumkin. Bu yerda pit instrumentlariga 30% dan 70% gacha kichik aksessuarlariga aksiyalar ketyapti. Bu taraflarni ham ko'rsatasiz. Mana misol uchun, mana 25 ming so'm, taxminan 40 ming atrofida chiqqan original pit, bu kopiya emas. Mana xilma-xil instrumentlar, pichoqlar 21 ming so'mdan. Ochib yopiladigan oddiysi emas. Oddiysi ham hozir 20 ming so'm atrofida turibdi-da. Bu yo'llarni ham ko'rsatasiz. Bu yerda instrumentlari. Taxminan bir haftalardan keyin instrumentlarga ham chegirma bo'ladi. Fevral boshlarida adashmasam. Bularga ham 50% chegirma ketyapti. Katta burlarga ham mana. Hammasiga 50%. Misol uchun mana bunisi narxi 200 ming so'm bo'lsa, 100 mingga tushib ketgan. Teng yarmini berib olib ketaverasiz. Ankel. Bu yerda nemislarning brendini joylashtirdik. Chunki 2025-yilda bizda yangi brend Ankel, lekin Yevropada o'zi bular tashkil topganiga 65 yil atrofida bo'lgan. Mana xilma-xil instrumentlar. Zo'ri kerak deydigan akalarimiz uchun mana zo'rlari bor. Tepada bundan ham zo'rlari bor, sal qimmatroq. Lekin optimalni hozir mana shu sredniy segmentning narxida bu apparatimiz chiqyapti. Sababi nemetskiy, sifat zo'r, kontrol kачество bor, garantiya bor. Ключ naborlarimizning xilma-xil variantlari bor mana bu yerda. Xohlasangiz mana ochiladiganlari deysizmi? Mana ustaxonangiz bo'lsa bitta tashab qo'ysangiz, hammasi ichida. Ko'ryapsizmi? Bu narsani o'zi yo'qda.
Baribir har bitta o'g'lonni uyida orzusi bo'lsa kerak, bitta garajim bo'ladi, mashinamni o'zim to'g'rilaydiman deydigan. Mana sizga xilma-xil instrumentlarni to'plaman. Xo'p, bu yerda izmerительный приborlar hammasi, multimetr, tester, dальномер, hamma narsa bor bu yerda. Izmerительный. Teplovizor, bu yerda mana tarsovka, turborezlar, xilma-xil varianti do'konda. Svarishni apparatdan endi-ku assortimentni ko'rib tursiz. Bu yerda 2026-yil yanvardan kirib kelgan yangi brend Ferroni ko'rishimiz mumkin. Ferro. Ko'rishinglar mumkin. Qanaqa instrumentlar qiziq bo'lyapti? Fikringizni yozib qoldiravering, like bosish esdan chiqmasin. 3-etajga qarab ketdik. 3-tajrimizda premium segmentdagi instrumentlar. Bunaqa instrumentlar hamma ustakalarning orzusi bo'lsa kerak. Milwaukee, Bosch, bu orqalarda maketa turibdi. Anxelam qo'yib qo'yganmiz. Husqvarna brendi 4 asrli brend. 400 yillik brend, taxminan 1640-yil. Esimda yo'q, точный 40-yil deylik. Mana sizga 4 asr bo'lib ketyapti-da. Milwaukee'ni endi bilasizlar. Milwaukee'ga endi ortiqcha hojat yo'q. 100 yil bo'ldi bularni paydo bo'lganiga. Bu brendda amerikanskiy brend, sborkalari Amerikada ham bor, ya'ni zavodlari. Xitoyda ham instrumentlar Xitoyda chiqadi. Bu degani poddelka degani emas, Made in Paris deb yozilgan. Endi Bosch'ni hamma biladi. Instrumentlarga ko'p to'xtalmoqchi emasman, vaqt ko'p ketib qoladi. Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Savollar bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon nomerlar bor. Telefon qilsangiz, bemalol bafurcha gaplashsak bo'ladi. Bu yerda mana Bosch brendidan ko'rishimiz mumkin nemetskiy instrumentlar, haqiqiy professional. Bunisi endi industrial instrumentlar kerak deydigan bo'lsangiz, professional bilan industrialning nima farqi bor, bilasizmi? Professional, ya'ni men usta bo'ladigan bo'lsam, har kuni drill bilan ishlayman, har kuni meni ishim shlifovka, bolgarka bilan ishlayman deydigan bo'lsangiz, bunisini olasiz. Yo'q, men zavodda ishlayman, ishim shu bilan deydigan bo'lsangiz, mana zavodlarga tavsiya qilinadigan instrumentlar bu Milwaukee hisoblanadi. Mirovoyda. Так что shuning uchun buni narxi sal o'rtacharoq, buni narxi sal qimmatroq hisoblanadi. Bosch bilan Milwaukee'ning farqi shunda. Industrialniy, professionalniy apparatlar hisoblanadi. Hozir to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda bilasizmi, qancha instrument bor. Plus qanaqa instrument qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon nomerlar bor. Yana qayta aytyapman, bemalol telefon qilsanglar qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Va misol qaysidir instrument sizga yoqdimi, chirs tushirib oling, screenshot qilib bizga jo'nating, iloji boricha tezroq javob olasiz. Chunki mana bu instrument bormi desangiz bilmaymiz, chunki bu yerda instrumentlarning xilma-xil variantlari bor. Ko'ringiz, birinchi etajda, ikkinchi etajda, xudo xolasa bundan buyog'iga ideal instrumentlarni sizlarga taqdim qilish arafasida turibmiz. Yana bu yerda Ryobi brendimiz ham bor. Brendlar ko'p, nasib bo'lsa o'zingizlar ko'rib, tanlab o'zingizlarga ma'qulni olib ketasizlar. Nima uchun buncha ko'p brend deyishingiz mumkin? Hamma o'z imkoniyatidan kelib chiqib instrument oladi. O'shuning uchun eng arzoni ham bor, o'rtasi ham bor, eng premiumi ham bor. Hammasining o'zining xaridorlari bor. Bu yerda Fiskars ko'rishimiz mumkin. Fiskars endi bu ham 4 asrli brend. 1649-yil bo'lsa kerak, adashmasam. Finlandiyani brendi, idealniy. Bularni Yevropada, Rossiyada ishlayotgan akalarimiz juda ham ko'p ishlatishgan, sifatini biladi. O'shuning uchun bu instrumentlardan qo'rqmasdan 25 yillab garantiyasini olib ishlatishgan akalarimiz ham bor. Ankeldan assortimentimizni pastga joylashtirganmiz. Bu yerda endi ozgina bardak e'tibor bermaysizlar. Husqvarna brendimiz. Bu yerda ko'p instrumentlarni joylashtirmaganmiz. Fevral oyida katta yangilik bo'ladi, kutib turinglar. Uni ham katta video qilib joylashtirishga harakat qilamiz. Endi bundan buyog'iga YouTube'ga tez-tez video olamiz, xuddi shunaqa qilib, katta qilib. Siz qanaqa instrument qiziqligini yozib keting yoki qaysi brend qiziqligini yozib keting. Biz sizga o'sha brendni yoritib, bundan buyog'iga birinchi qism, ikkinchi qism, uchinchi qism davomlari bo'ladi. Ya'ni bu videoni davomiyligi bo'ladi. O'sha uchun video kommentariyasida javoblaringizni kutamiz. Sog' bo'linglar, ko'rishamiz.